Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar, charchamayapsizlarmi ishlar? Bugun biz sizlarga Xudo xolasa Gazablo'ga qanday qilib suv oqsa bo'ladi rodbandan. Shuni ko'rsatib o'tamiz Xudo xolasa. Birinchi bo'lib qiladigan ishimiz Gazablo'da pena bloy bo'ladimi? Bir qator shupurib olasizlar. Yaxshilab shupurib chiqqan joylari bo'ladi. Har xil ustalar bor. Hozir bu ishimizda qo'pollik bilan o'sha urishgan mana o'yilgan joylari, katta ochilib ketgan joylari ko'p mana. Bir-biriga tegmayapti ham, loy bermagan. Endi birovning xatosini ko'lash emas, topish emas, maqsad shunaqa holatlarga uchrab qoladi-da ustalar. Shuni qanaqa yechimi bor, shuni ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, birinchi bo'lib shupurib tozaladilaring, gruntovka berasizlar. Gruntovkani ham hayot bermaysizlar endi. Bunaqa Gazablo'ga mana Megamix gruntovkasidan hop 1 litr Megamix gruntovkasiga 5 litr suv qo'shaverasizlar. 7 litr ko'rsatgan, lekin bu 7 litr Gazablo'ga bo'lmaydi. Shpakilovka yoki suv sudan bersalar ham bo'laveradi. 1 ga 7 qilib suv qo'shsalaring. Bunga quvvat kamlik qiladi. Shuning uchun 5 litr suv qo'shsalaring maqsadga muvofiq bo'ladi. Xo'p, aziz kuzatuvchi, mana ko'rishlaring mumkin. 1 litrga 5 litr suv qo'shib gruntovka tayyorlaganman. Qo'lga chiqqani yo'q changi. Chang rasvo edi. Bu arzondan tanlab berishgan ekan. Mana eski holati. Sizlar tushunarli bo'lsin deb hammasini ko'rsatib o'tyapman. Hatto kamchiliklarimiz bo'lsa uzr so'raymiz. Shu holatda edi. Biz o'sha gruntovkani berganimizdan keyin qatida endi bemalol loy bersalaring ham keyinchalik qo'yib yormaydi. Xo'p, bunaqa ochiq joylar, katta joylariga o'zini nimasidan kesib turib qo'yib olganimizdan keyin hozirlarga tushunarli bo'lsin deb hammasini ko'rsatib o'tyapman. Faqat buni bilmagan, endi ish boshlayotgan ukalarimizga, akalarimizga bunaqa ustalarga bas, noto'g'ri tushunishmasin negativchilar. Mana bu yerga tiqib oldilaring, o'sha kerakligini kesib albastir, shunaqa chuqur joylar albastirda belib olsalaring ushaveradi. Nimaga men changini yo'qotdim mana. Chang yo'q. Shu holatda yaxshi tishlaydi. Oralariga tishlashib bo'ladi. Albastir ham bo'laveradi. Faqat yoppa albastir sotib olmanglar. Endi bularni yamab olganlaringdan keyin xolasalaring kafel keladi, xolasalaring rodbanda. Agar suv qilmoqchi bo'lsalaring, setga tortib olasizlar. Setga tortib olsalaring, rulonli setkalar bor. Ashlardan tortib olsalaring, keyin suv qilsalaring bo'laveradi. Suv ham bo'laveradi Gazablo'ga. Pena blo'ga emas, Gazablo'ga tavsiya qilaveraman suvni. Endi hammaning sharoiti har xil. Shuning uchun men o'zim ishlatayotgan nimani tavsiya qilaman sizlarga. Mahsulotni Kinaf Rodman. Hozirgacha sifatini yo'qotmadi, yaxshi chiqyapti. Qiynalmaydi. Tortgan odam ham chuqur joy 5 sm ga joylarda to'ldiraveradi. Bunga o'zini ishlasalaring, bittasi hozirgi kunda narxi 48 ming so'm. Shuning uchun buni o'zidan ko'p ketib qoladi. Albastirda 15 ming sekin qatiydigani bor. Yaxshisidan bundan olib turib 2 cho'mich suvni quyib olasizlar. Shu holatda ko'p suv quymaylar. Yarasha qilaverasizlar, yangi loy. Mikser olinglar, qiynalmaysizlar. Xo'p. Bundan 2 cho'mich bundan solasizlar, sekin. Xo'p, keyin orada 1 cho'mich bundan solasizlar. Qisqasi 2 cho'mich Rodman, 1 cho'mich albastir. Shu holatda qilsalaring bu yordam bo'ladi. Rodmandan misol bitta uyga 4 ta ketsa, bundan qo'shsalaring 2 ta ketadi misol. Ekonom bo'ladi. Sizlar qiynalmaysizlar deyapman-da. Endi har xil sharoitli odamlar bor. Xo'p, shu holatda qilyapman, tekis chiqyapti, bitta holatni ham qo'yaman. Agarda tekis chiqarmoqchi bo'lsalaring, suvoqlaringni mayak o'rnatib olinglar. Lazerda yoqasizlar. Eng chiqqan tomoniga bunga mayak bor. Ashundan eng chiqqan tomoniga lazerga qo'yib turib yopishtirib, albastirda tekis qilib orasini 1,5 metrmi, 1 metrmi qo'yib uzunasiga shu lazerga mayakni qo'yib yopishtirib olsalaring, keyin xotirjam loyda surkab, ortiqcha loyda pravilada tali mayakka tegizib turib olib tashlasalaring bo'laveradi. Shu holatda tekis chiqadi. Endi men o'zim shu holatiga tekis qilib tortganman. Kirgan chiqqanda ko'zga olganmizda, lekin ko'rinishi tekis chiqqan, lekin vanna ham bo'lib ketmagan. Nimaga?
ularni yaqinlashtirib olganman men. Bir qator chuqur joylar, kirgan joylarni yaqinlashtirib oldim. Keyin bemalol ikkinchi tortishimda tekis chiqdi. Qatib olgandan keyin ikkinchi slojda shipatni tortib ketaman, tekis chiqdi. Shu holatda davom etsalaring, endi 2 xil, 3 xil varianti bor. Xohlovchilar mayak qilib qilsin, tekis chiqsin, abo yopishiraman, uyim yashaydigan uy bo'lsin. Bu biz ish qilayotgan joy ishxona bo'ladi. Bunaqa ortiqcha rasxodni ham keragi yo'q dedi uy egasi. Keyin bizga oqarib olsa bo'ldi dedi. O'rtada ketyapmiz, oqarib olsa bo'ldi bo'lmayapti, tekis bo'lyapti ko'rinishga. Lekin lazer yoqsa, uringa qo'ysa, aybni aytib beradi. Buni tan olamiz. Mayak qo'yadigan bo'lsa, hozir misol lazerni yoqqandan keyin pasti chiqqan joy bo'lsa, tepa kirib ketgan. Kamida tepa tomon bilan pastni razницasi tepa tomon 3 sm loyman deyapti. Past chiqib ketgan. Pastga o'ziga yopishtiradigan bo'lsa, lazerga qo'yib turib, tepa tomon o'sha beldan o'sha yarmidan tepasi 3 sm loydi. Bu degani rasxod ko'payib ketadi. Shu holatiga torsalaring ham g'ishti razmeri chiqib, kirgan chiqqan bo'lib xunuk bo'lib qoladi. Biz nima qildik? Oxirgi yechimimiz shu albastrda to'ldirib oldik. Arzonroq tushdi uy egasiga. Uy egasi ham ma'qul, xursand bo'ldi. Chuqur joylarni to'ldirib olganimizdan keyin ikkinchisida 2 ga 1 qilib albasni rotni aralashtirib, har bittada ulangan joyi bo'ladi-ku, aylanasiga mana. Yoni, tepasi, pasti aylantirib surkab oldik. Yana qarab turib kirgan joylari, bunaqa joylarni yaqinlashtirib oldik. Bunaqa tekis holatga olib kelib oldik, yaqinlashtirib. Keyin bir boshdan bular qurgandan keyin shu ikkinchi slojni tortib ketaverdik. Shu holati tekis chiqdi. Yondan qaraganda tekis bo'lyapti, lekin lazer yoqsa, urin qo'ysa xatoda aytib beradi. Lekin ko'rinishdan tekis chiqqan ishxonaga bo'laveradi. Orcha rasxod keragi yo'q deyishdi. Biz ikkita 3 xil variantni aytdik. Biz aytgan variant ma'qul keldi, qildik, chiroyli chiqdi. Videoda oxirida ham ko'rishlaring mumkin. Keyin bunaqa tepalarida, romni tepalarida, taxtalarida setga qo'yib yuborasizlar. Setga qo'yganingdan keyin bir qator yalatib olasizlar bunaqa qilib albastrda. Birdaniga pravilo qo'yib turib tortmanglar, tushib ketadi loylaring. Shu holatda yaqinlashtirib olsalaring, keyin mana pravilani qo'yib turib ringi. Bemalol loy bersalaring, ana tortgan loylaring ushab qoladi. Qiynalmaysizlar, xudo xolasa. Foydali ma'lumot bo'lgan bo'lsa, xursandmiz. Mayak qo'ymadik. Shipatida tortdik. Shu videoda boshida ko'rsatib o'tganman. Shu holatda torsalaring, mana shipatida tortdik, arzonroq tushdi. Uyga egalari, bu ishxona bo'ladi. Menga oqarib olsa bo'ldi dedilar. Yo'q dedi, sifatli chiqsin deb ustini chiroyli qilib tortdik. Mana uchini tortdik, bunaqa pravila ishlatmadim, mayak qo'ymadim. Shu holatida tekis qilib tortdik mana. Ko'rishlaring mumkin. Bachasi ko'rsatsa qulay bo'ladi. Rozetkalarni endi qo'yiladi. Bu oyoqdagi salafalla solib qo'yganmiz, chiroyli qilib. Shu holatda mana tortib oldik. Atkozlarni olganmiz, bir tekisda qilib. Ko'rishlaring mumkin. Gazabiloy. Ustidan rotni tortganmiz. Tekis chiqqan. Ko'rishlaring mumkin. Qiyshiq, kirgan chiqqan joylari yo'q. Bir tekis. Tashqari fasadga nima qilsa bo'ladi gazabiloyga? Qanday suvoqdan foydalansa bo'ladi? Kafega tortish kerak, rotni tortish kerakmi yo to'g'ri oddiy oqay bilan qum aralashgan, semiy aralashgan suvoq qilish kerakmi deb o'ylanib turgan birodarlarimiz bo'lsa, oson yechimlarni ko'rsatib o'tamiz. O'zimiz sinovdan o'tkazganmiz. Xo'p, birinchi bo'lib ko'rsatib o'tamiz. Mana devorimizni supurib tozalab bo'lgandan keyin kirgan chiqqan joylarni tozalab, mana gruntovkalarni beramiz. Ko'rsatib o'tganman Megamixdan. Xo'p, chuqur joylarini albastrda yamaverasizlar. Tashqari bo'lsa ham iloji yo'q. U osilib qolar kafeklikda boshqada. Suvoqqa imkoniyati yo'q, vaqt ko'p ketadi deydiganlar bo'lsa, kafekli tortiladi. O'zi fasadga qanday kafekli tortishni ham ko'rsatib o'tamiz. Chuqur joylarni rotman aralash, albastr aralashdan chuqurlar to'ldirib olasizlar, choklarni yamab olasizlar. Keyin undan keyin mana qurgandan keyin Megamix. Shu Megamix kafekligimizdan olsalaring, sifati ham zo'r, maqtayotganim yo'q bu mahsulotni. O'zim ishlatganim uchun tavsiya qilaman. Kafeklikda ham har xili bor. Arzonni olsalaring, o'qalanib chang bo'lib chiqib ketadi.
devorlaringdan ajrab ketadi. Shundan foydalansalaring qattiq bo'lib, puxta bo'lib chiqadi. Suvga ham chidamli. Fasadga shundan tavsiya qilaman. Xudo xolasa zo'r chiqadi, puxta bo'ladi ishlaring. Bir boshdan tortib olasizlar. Ustidan travertin chachasizlarmi, rang berasizlarmi? Xohlaganlaringni tortsalaring bo'laveradi, foydalansalaring bo'laveradi. Xudo xolasa bitgan holatini ham qo'yamiz.